Assalomu alaykum aziz muxlislar. Mana eshitib turganingizdek, Baxtiyorjon G'oziyevning xonadonidamiz. Chaqirdi, eshitishmadi, mana o'zimiz kirib boramiz. Baxtiyor aka, mana aytganimizdek, ijod bilan bandlar ekamiz. Assalomu alaykum. Ehtiyojon, siz yumsiz? Xonadonlar tinchmi? Rahmat, o'zingiz tinchmi? Bu kameralar yo'q, hop, tinch. Nimalar bilan bandsiz aka u? Ha, astoydil. Ijod qilib turibsizlar, kam tuzyumsiz? Rahmat. Xonadonlar tinchmi? Ha, biz Navo Studio YouTube kanaliga bir yangilik qilish maqsadida siz yoningizga keldik. Tilaklaringiz, yangilik ijod mahsullaringizdan bir bo'lsa namoyon. Hozirgi kunda qilayotgan ijodim haqida-da endi, to'g'rimi? Hozir bugun ro'zani mana o'rtalariga yib qoldik, mana karantin vaqtida xalqimizga, yurtimizga bir ozgina bo'lsa-da endi san'atkor sifatida foydamiz tegsin deb bitta yaxshi qo'shiq boshlaganman, yaxshi qo'shiq boshlaganman. Avvalo mana shu Navo studiyoga o'zimni, mana shu oila a'zolarimni, qadrdonlarim, shogirdlarim bor, meni bu studiya, mana shu saytni yaxshi ko'radigan ukalarim bor. Shular nomidan rahmat. Kelajakdagi ishlarida qolaversa mana shu o'z xalqqa, xalq e'tiboriga taqdim qilayotgan mana bir promotion deymiz, mana shunaqa narsalarda bir omadlar, ulkan zafarlar tilayman. Yaxshi inson, ko'p qadrdonim bo'lar saytni admini. Hozir bitta yangi narsa tayyorlayapman. Do'stlar bilan Farg'onaga borgan edik. O'zimiz vodiy. Vodiyga. Bir kungina mehmon bo'lib qolgan edik. Kech kirganda bir suvni ko'rib qolib, asta borib bo'ydoqlarcha gapga soldimda bir she'r yozilgan edi. Shuni shu kuyga solganman. Eshitsa bo'ladimi? Birimiz aytib beraman, tayyorlasam xudo xolasa sizlarga taqdim qilmoqchiman shu narsani. Endi eshitib ko'rasiz, Labaxon xalq beradi. To'g'ri. Hozir qo'limdan kelgancha ozgina shu trekdan qo'yib aytib beraman. Kamkitini xudo xolasa tez kunlarda xalqimizga, yurtimizga taqdim qilamiz. Do'stlar bilan Farg'onaga borgan edik. Bir kungina mehmon bo'lib qolgan edik. Do'stlar bilan Farg'onaga borgan edik. Bir kungina mehmon bo'lib qolgan edik. Kech bo'lganda bir suruvni ko'rib qolib, asta borib bo'ydoqlarcha gapga soldim. Dil berishda ortimga bir o'ylamabman. Uyda yorim or ekanim o'ylamabman. Dil berishda ortimga bir o'ylamabman. Uyda yorim or ekanim o'ylamabman. Iloji yo'q guli ko'zim yoshlab keldim. Men oliyga yuragimni ishlab keldim. Iloji yo'q guli ko'zim yoshlab yuragimni ishlab keldim. Alishlar, gaplar, xudo xohlasa mana ro'za ayyomi ulug' kunlarda turibmiz. Alloh hammamizni niyatimizga o'zi yetkizsin. O'zidan o'zgarga muhtoj qilmasin. Muhimi yaxshi niyatda boshlagan ishimizni o'zi barakotli qilsin. Yaxshi kunlarda mana shunaqangi didor, oyna jahon orqali ko'rishib xalqimizga ozgina bo'lsa-da mana shu arzimagan san'atimiz bilan foydamiz tegib tursa biz shundan bag'oyat xursandmiz. Navo studiyasi o'sha adminiga qolaversa Navo studiyasining abonentlari mana shu transmotorlarimizni ko'paytirib turgan xalqimizga o'zimizni san'atkorlar nomidan qolaversa barcha mana shu mehnat turgan xalqimiz, yurtimiz nomidan o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Oila a'zolarimizdan tinch bo'laylik. Mustaqil zamonda, mustaqil davlatda mana shunaqangi quyosh, sevgi quyosh zaminimizda hech qachon hech qaysimizga